Ya, assalomu alaykum, aziz obunachilar. Ko'rib turganlaringdek, Monster kameramiz, Hikvision'dan 1 yil servis garantiyali kameramiz, akalar. Ikkovsi ham quyosh panelli bo'ladi. Bunda quyosh paneli bitta bo'ladi, bunda ikkita bo'ladi, akalar. Tepasida karnay bor, qizil. To'rtta ko'zli bo'ladi. 1 million 150 ming so'mga baraka qilib yuboramiz buni, akalar. Sim kartaga ishlaydi, ham tokka ham ishlaydi, akalar. Endi bunimiz 1 yil kafolatli kameramiz, bitta ko'zli bo'ladi, sensor datchikli bo'ladi. Xo'p, sim karta bilan ishlaydi, ham Wi-Fi ga ham ishlaydi. Quyosh panellar ichida yagonasi shu, akalar. Sim karta va Wi-Fi ga ishlaydi. Odamni ko'rganda o'zi rasm irg'itib turadi. Bu ham xuddi shunaqa. Ikkovsida ham, akalar, звуковой запись lar bor, xullas, haligi gaplashaverasizlar musofirda bo'lsalar ham. Bunga 128 talik original chip qo'shib berdik. Bunga esa 64 talik, hozir 31 dekabrgacha aksiyamiz ketyapti. Bularga 64 talik chip qo'shib beryapmiz. Xullas, kimga shunaqa kameralar kerak bo'lsa, aytaverasizlar. Bu kameramiz, xullas, Buxoro viloyati Olot tumaniga ketyapti, akalar. Xo'p, 15 metr kabelni ham bonus qilib berdik. Aytganimdek, 128 talik chip bonus. Bunga 64 talik chip bonus, akalar, dastlabki ikkovsiga ham bepul. Bu Qashqadaryo viloyati Qamashi tumaniga ketyapti, akalar. Monster kamera, Белый медведь, oq ayiq laqabli kameramizdan, akalar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aytaverasizlar, BTS pochta orqali yetkazib beramiz bepulga, akalar. Telegramdan zakaz beraverasizlar, akalar.